Aziz opa singillar, qizlarjonlar, o'rtoqjonlar, kelmasanglar bo'lmaydi. Mana mollar, qaranglar. Sizlarga shunaqa ko'p zo'r zo'r новинка lar olib keltirib qo'ydim. Nozima, mana buni ochgin. Rosa chiroyli narsalar, hozir ko'rasizlar, mana shunaqa новинка lar kelgan. Shunaqa chiroyli новинка larki, ko'rganinglarda hayron qolasizlar. Mana bu новинка ni qaranglar, opajonlar. Mana bularni qaranglar. 200 ming so'mdan турецкий bilmandodan shunaqa asal fasoli. Fasonini qarang, mana bu shifonlari bor. И buni bir 20 xil расцветка si bor. Baraka top, rahmat. Mana bunaqa har xil malina расцветка lari, zo'r narsalar kelgan. Mana bularni qaranglar, mana bularni 150 ming, 200 ming, 250 ming, har xil новинка lar kelgan. Kelaverasizlar, mana bularni qaranglar, ipaklarni. Hamma yoqlari mana bunaqa вышивка lar, mana bularni qaranglar. Qo'llarini shunaqa chiroyli chiroyli новинка lar kelgan. Kelaverasizlar, olaverasizlar. Вообще zo'r. Mana bu abayani 62, 64.